Xo'p, assalomu alaykum do'stlar, yaxshimisizlar, zo'rmisizlar, charchamayapsizlarmi, ishlar yaxshimi, mazalar yaxshimi? Do'stlar, biz hozirgi paytda Denovga keldik. Ya'ni Denovga mana shunaqa usta akalarimiz chiroyli qilib tunukafon xizmatini qilib berishgan ekan. Hozir bitgan joyini ko'rib turibsizlar. Xo'p, mana juda ham zo'r chiqarilgan ekan, mana fasonlarini ham ko'rishinglar mumkin do'stlar. Xo'p, 700 kvadratga qilingan ekan. Xo'p, mana do'stlar, hozir bitgan paytini ko'ryapsizlar. Xo'p, kvadrati 115 dan 135 gacha ekan, usta haqqi, material hamma yoq ichida. Yana ham to'liqroq ma'lumotni telefon qilib bemalol bilib olsanglar bo'ladi do'stlar. Xo'p, akalarimiz ancha yildan beri usta tajribasi ega, ya'ni 10 yillik tajribaga ega ekan akalarimiz. Ishlariga hamma yog'i garantiyasini beradi ekan. Mana, bemalol ko'rib olsanglar bo'ladi do'stlar. Bundan tashqari juda ham ko'p joylarni bitirgan. O'zini o'z ishini aytganimizdek ustalari do'stlar. Fasonlarini ko'rishinglar mumkin. Bunaqa fasonlar o'zinglar xohlagan turdagi fasonlarni bemalol qilib berishadi ekan do'stlar. Ko'rishinglar mumkin jigarlar. Shu ekranda nomerligini qo'yib qo'yamiz. Bemalol telefon qilib ma'lumotlarni olsanglar bo'ladi. Ekranimizda xudo xohlasa. Do'stlar. Kimga shu tunukafon xizmati kerak bo'lsa, akalarimiz, ustalar akalarimiz o'zimiz Surxondaryodan do'stlar. Bemalol telefon qilib yana ham to'liqroq ma'lumotni, biz berolmagan ma'lumotlarni olsanglar bo'ladi do'stlar. Xo'p do'stlar, keyin tunukafon xizmatiga telefon qilsanglar, Mirjalol Mediadan desanglar, скидка qilib berishadi ekan. Bemalol telefon qilib olsanglar bo'ladi. Garantiyasi ham bor do'stlar, 20 yil bemalol garantiyasini berishyapti do'stlar. Ya'ni endi suv o'tmaydi bunga, hech narsa qilmaydi. Endi garantiyada do'stlar, bu narsa bemalol ko'rib olsanglar bo'ladi, lekin chiroyli qilib qo'yishgan ekan juda ham. Mana do'stlar. Xo'p do'stlar, ikkinchi joyimizga keldik. Mana ikkinchi joyimizga. Ikkinchi joyimizda mana bitgan ekan. 160 kvadrat metrga qilingan ekan do'stlar. Bu ham juda ham chiroyli chiqarilgan ekan. Ko'rishinglar mumkin bemalol. Mana do'stlar. Xo'p, do'stlar, keyin bizni kanalda aytganimizdek скидка bor, garantiyasi bor, usta haqi hamma yoq ichida 115 dan 135 gacha bemalol nimalarni tashlab, fasonlarni tashlab narxini kelishib olsanglar bo'ladi do'stlar. Ustalarimiz ham o'zimizni Surxondaryoni ustalari aytganimizdek. Xo'p, keyin masjidga bo'ladigan bo'lsa, masjidga chegirmalar qilib beramiz, katta chegirma qilib beramiz deyapti. Uni ham telefon qilib bemalol foydalanib olsanglar bo'ladi do'stlar, masjiddagilarga bonus bo'ladi deyapti do'stlar. Mana do'stlar, juda chiroyli chiqarilgan ekan bu ham. Штукатурка ni joyiga o'sha usti lattada.